Tug'ilgan kunim, ura! Bugun sani tug'ilgan kuningga mandan sovg'a hech qanaqa ish buyurmayman. Yes! Nima ish qilishni o'zing tanlaysan. Mollarni tegini tozalaysan, ko'chani shipirasan, o'tin terasan. E bo'ldi, jonga tegdi. Mani ajratib turganinglar, ajratgan o'rtanchi farzand. Faqat menga ish buyurasizlar. To'yib ketdim hammasidan. Bolam, to'xta. Bu arqon qimmatroq edi. Mana buni ola qol. Mana katta o'g'lim, kichkina o'g'lim, qishda sovqatmalaring deb yangi eshik qo'yib berdim sizlarga. Zo'r ekan. Dada, mani ham xonamga eshik qo'yib bering. Eshikni nima qilasan? Senga salafan qoqib beraman. Просто ichkarida qo'yam sovqotib qolyapti-da. Bo'lmasa eshik qo'yamiz. Rahmat sizlarga, tabriklashinglarni bilardim. Sizlar mani haqiqiy oilamsizlar. Sandan tuxum oldim, sandan sut oldim. Rahmat tabriklaganinglarga. Happy birthday to you. Tabriklamaydi deb o'ylovdim. Mana senga bilet. Bilet? Voy dada, qaysi? Chet elda dam olaman. Qanaqa dam olish? Bizni boqqani Rossiyaga ishlagan ketasan, jinni. Akangni to'yini qilish kerak mana, qaragin. Uning uchun sen pul ishlab, bizaga Rossiyadan turib jo'natib turishing kerak. Uning uchun senga Milliy Pay ilovasi kerak bo'ladi. Hozir skachat qil. Oy, pullarni jo'natishing oson bo'ladi bu ilova orqali. Bizaga Uzcard, Humo, Visa, farqi yo'q, любой kartaga tashirasan. Undan tashqari Rossiyada turib, bizani uydagi kommunalkalarni ham to'lash imkoniyating bor. To'lab turgin, tushundingmi? Hozir skachat qilib oldim. Rossiyaga boraman, ishlayman. Faqat oyog'imdan zax o'tib ketdi. Oyoq kiyimim yo'q edi, dada. Man qo'lingizga paket kerak bo'lmasa berib turing. Qaysi oyog'im? Mana aka. Mana o'g'lim. Ikkinchisini ham kiyib olib shamollab qolasan. Trapping like the narco. Got dope like Pablo.